Assalomu alaykum. Kanalimiz obunachilari, YouTube ishqibozlari va chorva qo'y qo'chqor ishqibozlari. Hozirda biz Namangan viloyati, To'raqoron tumani, Shovon qishlog'idamiz. Bugun Mamad akamizning yangi partiya qo'chqorlari kelgan ekan, hozir sizlarga shularni qo'ldan kelgancha ko'rsatamiz. Videoni albatta oxirigacha ko'ring, like bilan vas qo'llab-qo'llab turasiz. Agarda kanalimizga mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Qani unda biz boshladik. Bormay aka. Qo'ylarni olib keldingiz? Ha, qo'ylarni zo'r keldi, xudo xolasa. Qachon yetib keldi endi bular? Hozir yetib keldi. Hozir yetib keldi. Necha keldi endi bu partiyaga? Ho'p, 8 ta keldi. 8 zona ketdi. Endi bular zot qanaqa? Qayerda yetib keldi? Bishkek. Bishkekdan yetib keldi, Qoraoltidan. Qo'yning holatini ko'ringlar, mana yaxshi qo'ylar ekan. Bitta-bitta shu ko'rsatamizmi aka endi? Bo'ylarini ham o'lchaymizmi? Bo'ylarini ham o'lchaymiz. Birinchi qoralardan shuning ichki qoralarini ko'rsatamiz hozir. Qo'yni ko'ringlar, qo'ya qo'shgan bo'laradi-ya. Qo'ya qo'shgan bo'laradi. Edilboylardan ham bor ekan. Edilboyda 2 dona bor ekan, sarig'idan. 2 dona. Sarig'ining 2 dona bor ekan, qo'ya hammasi qorasidan ekan mana. Tishini qanaqa buni qo'zimaylar? Qo'zi. Tishlari qo'zi ekan. Necha oylik mana shular endi? 11 oylik. 11 oylik. Qo'yni holatini ko'ringlar, qo'ya qo'shgan ham bo'laradi, bemalol. Uzunligi mana 86-87 cm ekan uzunliklari. Quloqlarini o'lchaymizmi? Quloqlarini. Qulog'lari o'zi 20 ga borib qolibdi, 18-19 cm ekan. Balandligini o'lchaymizmi? Balandliklari o'zi 82-83 cm. Mana shularni trigonasi necha kunlar chiqadi endi? Mana shu ko'yi 65 plus minusda. 65 plus minus. Tortilmadimi? Badani ham o'ziga yarasha. Qo'ya qo'shgani ham bemalol bo'laveradi-ya. Endi sarig'idan o'lchaymizmi sarig'idan? Sarig'idan ham bitta shuning ichi endi. O'zi kelib qo'yaldi. O'zi keldi mana. Yemishlari zo'r xudo xolasa. Yemishiga garantiyasi ham beriladi-ya. Bor ha. Bir hafta garantiyasi bor ekan xudo xolasa, u bari boqib yurasizlar mana. Xo'p, uzunligini o'lchaymiz hozir. Uzunliklari 85 cm, 85-84 cm ekan. Mana quloqlari. Quloqlarini o'lchaymiz hozir. Quloqlari 20 ga pashti bor qoldi, 17-18 cm. Balandligini o'lchaymiz hozir. Balandligi 81-80 cm ekan balandliklari. Endi mana shu necha kilolar chiqadi trigonal mana shuni? Mana shu ham 60 kilolar ustida. 60 kilolar ustida mana shu ham. Hammasi bir qora endi. Hammasi bir qora. Hammasi bir qora qo'ylar xudo xolasa. Qo'ya qo'shgani bemalol bo'laveradi. Bu yerda necha turibdi shu yerda? 8 ta. 8 dona mana. Sovliqlardan yo'q, sovliqlardan. Sovliqlari yo'q, sardor. Sovliqlari yo'q, qo'shqor keldimi bu partiyaga? Keyingi safar xudo xolasa. Keyingi safarga sovliqlar kelayotgan xudo xolasa. Mana shuni ham shuningcha bir mana shuni. Qo'ydi ko'ringlar holatini mana kashdan svetdan so'raganlar uchun mana simjunidan o'zi to'laydigan narsa shekilli bu simjun. Ha, o'zi simjunidan. Simjunidan mana. Qo'yni holatini ko'ringlar, hammasi yaxshi qo'ylar ekan, xudo xolasa, olib borib ko'rasizlar, garantiyasi bor ekan. Endi bular narxi nech pul optimga? Sardorbek. Hammasini bir joyga olaman degan nech pul? Bir joyga olaman deganga 2 600 mingdan qilib beramiz. 2 600 mingdan kami bormi? Kichcha-picha bor. Kichcha-picha kami bor. O'tib beradigan joyi bor, o'tib beradigan, ozmas o'tib beradigan joyi bor. 2 600 mingdan o'tib berilar ekan, xudo xolasa. Endi teri olaman degangachi, mana shu kattalarni olaman deganga. 2800 mingdan qilib beramiz. 2800 mingdan kami bormi? 2800 mingdan kami bor ekan, teri olaman deganga. Qo'lni holatini ko'ringlar, hammasi zo'r ekan. Dastavgasi bor-a? Dastavgasi vodiy bo'ylab. Vodiy bo'ylab dastavgasi bor ekan. Ikkor yutamlari qilinganmi? Bir ko'rib olishadi. Bir o'zlari qildirib olishadi. Chunki o'zlariga yaqinda kelibdi, ikkor yutamlarni qildirib olaverasizlar. Mana qo'yga qo'shgani ham zo'r bo'ladi. Hozir yetib kelibdi o'zlariga, garantiyasi ham berilgan ekan. Endi bir telefon nomerlarini aytaverasizmi? 93 sardorbek. 93 192 97 97 telefon nomerlariga aloqaga chiqarasizlar. Hurmatli obunachilar, mana qo'yning holatini ko'rib turibsizlar. Kelib ko'rib tanlab olasizlar. Qorasidan xolasidan sarig'idan bor ekan mana toza edilboylardan. O'sha edilboyning qorasidan mana. Hammasi zo'r qo'ylar ekan mana qo'yning holatini ko'ringlar. Hurmatli obunachilar, bemalol aloqaga chiqarasizlar. Mamad akamiz arzon qilib kelishib beradilar. Like va kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmaymiz. Like bilan bosib turasizlar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.